sifatli, ham puli arzon, yaxshi mol olaman degan, mana ertalabdan xudo xolosa yo'lga chiqib kelaverasizlar. Nasib bo'lsa. Yangidan yangi partiya, novi deymiz, masla, xudo xolosa bosamiz. Qani ketdik. Bu yoqda paltarashkalar, o'ta puli yengil deyapti, qani pulni bilmayman. Bu yoqda o'ta holat, narag'da yana ajratib qo'yishgan, u yoqda bonuslar. Videoni oxirigacha ko'ring, 4 partiya mollar chiqadi. Hamma-hammaga assalomu alaykum. Sanjarbek Uskanan hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning hurmatli aka-ukalar. Bugungi sanamiz chorshanbami? Payshanba. Payshanba kuni, xudo xolosa 5-dekabr 2024 yil biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangi Qo'rg'on shaharchasi Cho'mboshi Qo'ng'irat mahallasidamiz. Ya'niki, Sartor akaning uylariga kelganmiz, lekin bugun Sartor akaning o'zlari yo'q. Ukalari O'tkir akamiz bilan sekin suhbatda olamiz. 4 partiya mollar chiqadi. Aloqa chiqib qo'dasizlar. Bizda Telegram kanalimiz bor. Sanjarbek Uzun nomlangan. O'tib obuna qo'ysanglar, akamizni uy mazal lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Nima deysiz, O'tkir aka? Assalomu alaykum. Jahon aka. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Qalaysizmi aka? Hammamizga salomlaringizga salom yo'llaymiz. Tinchmisiz aka? Boshladingizmi? Rahmat, ishlar yaxshimi? Rahmat, tinchmisiz aka? Bo'lyaptimi ishlar aka? Rahmat, Sanjar aka, xudo xolosa 4 partiya buqamiz bor aka bugun. 4 partiya. Katta paltarashkalardan ham bor, pastsiz kichiroqdan ham bor, srednyi ham bor, ki u yoqda o'sha paltarashkani kattalardan ham bor edi. 4 partiya buqamiz chiqadi aka. Xolos. Qaysi tomondan boshlaymiz? Aka, dastavkalarimizni aytib ketasiz bugunga. Bo'l, qayerda? Bugunga o'sha Qoraqalpog'istongacha, xudo xolosa dastavkamiz bor, aloqaga tushadi. Demak, tog'da tepasida hamma viloyatga. Voqo tomonga aka, Polni Surxondaryo, bu yoq Qoraqalpog'istongacha mashinalarimiz bor bugunga. Bo'ldi, bugunga chiqib ketadigan mashinalar. Albatta, chunki sotilgan. To'lib turibdi. Yo, kecha bir qatta sotilgan mollardan uchastkamga olib borib qo'ydimda. Hozir o'sha chiqishga tayyor bo'lib turibdi. Aloqaga chiqish o'radi. Bittami, 5tami, 10tami raisi yo'q aka. Ketdik. Bu yoqda sonini sanab qo'yganmisizlar? Sonlar bir qatta sanalgan aka. O'rtani sanab chiqasamiz lekin. Bo'ldi. Ketdi. Qani haydanglar. Bismillah. Sanjar aka, mollar kechasi kelib tushgan aka. Hali unaqa suv ham ichgani yo'q. Bo'ldi. Mana shu bor holatda turibdi. Ketdik. Ketdik. Bitta-bitta chiqarib, xudo xolosa ko'rsatamiz. Mashinadan chiqqanda screenshot qo'ysanglar bo'laveradi. Lekin mollarda bugun tanlov qiyinroq bo'ladi. Sababi hammasi alqoldi kelishgan, sifati yaxshi. Yebichlari zo'r, sog'lom mollar. Dastavkalar butun O'zbekiston bo'ylab bor. Bitta olasizmi, 10 ta olasizmi, 20 ta olasizmi, nechta olsangiz ham, xudo xolosa dastavkasini qilib berishadi. Narxlari ham yo'lda bo'ladi, Sanjar aka. Hozir mana o'zingiz ham ko'rasiz. Xudo xolosa narxni o'ta yengil qilib qo'yib beramiz aka. Bo'ldi, qani. Ketdi, ketdi, qoch turing. Keyin Sanjar aka, mana vohada turgan aka-ukalar ham uzoqda haliga biz video chiqarmagan kunlari ham mana shu yerga kelishaveradi. Bizda mol uzilmaydi har doim aka. Bo'ldi, har kuni mol keladi. Ha, mana shu yerga kelib narxni olib bitta ko'rib olsa, o'zi biz realni baholarni aytamiz aka. Boshqa joylarga borib baland to'p qo'ymaydi-da. Bo'ldi. Hayda, hayda. Qani ketdi, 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 burildik. Haydanglar endi. Baxtani qalqiz jamaydi. Qo'nchbek, lazika son nechtagana? Endi boshlandi bu yoqqa. 6-2-in. Mollar. Molla polvon ekan akalar. Tusga tusga to'ygan. 18 chiqdi aka. Ha, jonivorlar. Tonna bo'g'illar, tonna bo'g'illar. Yaxshi mollar ekan akalar. Xudo xolosa loyim bozorini bersin. Egasi uyda bor, buqa bo'lsin. Qani ketdik. Yusi. Hayda, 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 hayda. Sanjar aka, mollar eni zo'r aka, xudo xolosa. Eni zo'r ekan o'zi. Bironta hali yupqa teri mol yo'qda, hammasi eni zo'r. Zo'r ekan mollar. Qalin mollar. Jo'jonov. O'y, sekin, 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 sekin. Hayda, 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 mikkilar qani aka, mikkilarda. Bozorini bersin akalar, bozorini bersin. Egasini uylab olib buqa. Assalomu alaykum. Buqa bo'lsin. Egasini uylab buqa bo'lsin. 70 ta bormi, nima bitta? 75-tami? 75 bosh. 75-ta ekan. Ketdik. Ana 75 bosh. Xudo xolosa bitta katta qo'daga, bitta katta ishni olib tashab qo'yaman degan aka-ukalarimizga 75 bosh bir xil. Akalar, masla buqalar. Bu yoq ketdik. Vay jonivorlar, tonna bo'g'illar. Baram aka, bu tomon aylantirib yuboring. Qani ketdik. Qani ketdi. Sanjar aka, bir qatta bir aylantirib ko'rsatib qo'ysangiz aka o'zingiz aka. Bitta joyda turish yo'q, aylantirib aylantirib menga yetib. Narxlarni lekin xudo xolosa o'ta yo'lida qilib qo'yishga harakat qilamiz aka hozir. Hozir, hozir to'xtab turing. Qani ketdi, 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 ketdi uni mollar. Vay jonivorlar, mashalloh. O'tkir aka 75 bosh bo'ldi bu yerda. Shunday aka. Birinchi qo'ramiz bo'lyapti aka. Birinchi qo'ramiz. Qo'ra-qo'rani aytib ketadigan bo'lsa akalar, birinchi qo'ramiz 75 bosh. Qani ketdik. Nimani? Aka. Bitta, ikkita, uch, to'rt, besh, oltita mikkimasi bor ekan-a? Ha, oltita qora terdan bor aka. Shu. Ha, jonivorlar. Xorazmga qarab,
Last xona ham op patirib berasizmi aka? Xudo xolasa. Ketdik. Nazik azob ajoyib insondan Sanjar aka. Albatta. Ketdik. O'tkir aka narxlar tanishtiring, quramiz ko'p. Xo'p, Sanjar aka narxiga kelamizmi? Narxiga kelamiz. Aka narxiga keladigan bo'lsak, birinchi quramiz bo'lyapti aka. Mana shu birinchi quradan bori Sanjar aka. Xo'p. 11 milliondan aka xudo xolasa 8 bosh qilib beraman aka. 11 milliondan 8 bosh. Aha. Agar yo'q O'tkirbek, menga 8 ta emas, 10 taga joyim bor deydigan bo'lsa aka, 10 taga ham harakat qilamiz aka. Birinchi qorada. Aha. Balantini bori Sanjar aka. Hop, hop, hop. Endi bu nima deysiz Sanjar aka, mana. Bu haligi 14 yarimlik buqa bo'ladimi, 15 millionlik bo'ladimi? Rais yo'q, 13 milliondan qoladi aka. Eng baland. 13 millionda? Tanlab oladi aka, keladi, 13 milliondan tanlab oladi. Xudo xolasa. Haydar. Qonchbek. Shu. Hali ketdi. Hayda, hayda, hayda Qonchbek. Yaxshi, yaxshi. Bahrom aka. Sanjar aka? Hayda, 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 hayda. Sanjar aka? Aka. Lekin aslida bor-ku aka, oldilarni bir 10 tasini oldizdan bor-u, sotaman desam 14, 14 yarim ham sotsa bo'ladi. Lekin haliga odamda ortiqcha tanga puli kerak emas, mayli 13 milliondan tanlab olaveradi aka. 13 million so'mdan ha? Shunday keladi. 13 million deyapsiz hozir. 13 million so'mdan aka. Yo'q, eng oldini keladi 13 milliondan tanlab olaveradi aka. Qadinglar. Shunga aytayapman-da. Ilohim shunaqa bo'lsa aka, odashib ketsin. Hey, Sanjar aka, sotgan odam 14 yarim, 15 ham sotib turibdi. Mana shunaqa bo'ldi. Aka, bizda qaytish yo'q. Xalq mazza qilsin, shu og'a odamlar duo qilib baxsin bo'ldi. Shunga xursandmiz aka. Qarang, bitta joyga ayting, bomba qiling aka. Sanjar aka, soniga 75 ta. Aha. Mana shu mol boradi. Syomka bo'yicha bittama bitta ko'rib oladi. Aka, bitta joyga oladigan bo'lsa bor, Sanjar aka. 12 million so'mdan xayrga birovni o'tib beramiz aka. 12 million so'mga xayri bor aka, shunga biron nima o'taydigan joyimiz bor. Xayri ham bor-yana, ha? Xayriga ham o'tib beraman. Aka, gap so'z. Taq kirgizib yuboramiz, ana qudalar chiqadi. Akalar, 12 million so'mga. Mana shu kunda, mana shu kunda hozir 75 boshdi. Qo'yosi yo'q. 12 million so'mga yana nima o'tib beramiz deyshtir bu degani. Xayriga xolosa sizga bonus ichida degan. Ketdik. To'xtab turing. Endi akalar bitta narsa. Xudo xolosa oboras tas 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 yem. Hech narsa bermayman. Kepak ham berib o'tirmayman boshqa. Faqat yem bilan bu yog'iga. Shunaqa katta mollar chiqyapti, palta tashkilat. Xudo xolosa tas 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 tas. Ishonini aniq aytib bersanglar bo'ldi. Qonchbek nechta ekan? 14 bosh. Bitta Isuzu'da. Tas ketdi-da. Uni qarang. Mashalloh. Rossiyskiy buqalardan ko'p ketgan rostdan. Uni polvonni qarang, bu. Ke, uni qarang, akis. Uni qarang, mashalloh. Akalar, kelsangiz ham o'sha narsa, kelmaysiz ham o'sha narsa. Onlayn olsangiz ham o'sha narsa. Bu yoqqa kelib, yo'lkida saflab, Xorazmdan yoki Buxorodan. Undan ko'ra shunday video bo'yicha bitta-bitta ko'rib olsangiz ham, iloji bo'lsa sizga har bitta molni oyog'idan tortib ko'zigacha ko'rsatib berish harakat qilamiz. Onlayn savdo aytyapsizmi? Ha, onlayn savdo. Onlayn savdoga bizga raisi yo'q Sanjar aka. Mana shu mol necha pul bo'lsa, O'zbekiston narigi burchagida ham o'sha pul. Bizga raisi yo'q unisini. Buni ko'pchilik obunachilarimiz biladi o'zi. To'ppa-to'g'ri. Telefonda ham, hayotda ham narx bitta bizda. Sonini aniq aytinglar. 14 ta aka. 14 ta. 14 bosh. O'tkir aka ayting narxlarni. Sanjar aka, bu qoramiz narxi aka ikkinchi qora bo'lyapti aka. Ikkinchi qora. Bular aksariyati gibrid, kimbetda mana bu toza rossiyskilardan 5-6 ta bor. Bulardan hozir bitta denligan baho qo'yamiz aka, mana shu qora olalar yuribdi-ku. Hop. Endi narxiga kelsak borku Sanjar aka. Aha. Boshlanadi 13 milliondan boshlanadi aka. Ikkinchi partiyamiz bu. Qanchadan? 13 milliondan boshlanadi. Boshlangich narxi. Barakasim bersin. Xo'p. Yaxshi. Eng balantiga bori Sanjar aka. Mana mol bo'yini bitta olib qo'yingda. Mana aka. Buni meni bo'yimga. Aka keladi 16 millionga eng zo'rini tanlab olaman. Xolang tanlab olsin, ha? Zo'rini olsin aka ichidan. Bo'ldi. Bitta joyda gapiring O'tkir aka. Sanjar aka, bitta joyga bor-ku. Aha. Mashhurani O'tkirbek bo'ldi. Video bo'yicha qabul qilib olaman aka. Mollar chiqazib yubor deydigan bo'lsa bor-ku aka. Hop, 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 hop. Aka 14 million 700 ming so'mdan aka bitta joyga bor. Aka, mana bu ham bitta qarang Sanjar aka. Aka. Mana 18,5 million. Hech nima o'zgarmayapti, qarang. Ko'rdingizmi? Aqlim yetib qolibdimi? Nima dedim sizga aka? Mana Sanjar aka. Sha. 18,5 million kam bor, misol. Xorazmdan zo'r gap bir shappatni uring deydi. Sanjar shappatni uring ekan da bari. Hali bonuslar chiqar ekan. Ketdik. Sanjar aka, mana Kalmatskiyga bor-ku aka. Aha. 18-19 million baho etib, 17,5-18 ga sotib turgan odamlar ham bor-da. Men videoni boshida aytdim-ku. Aha.
Ayniqsa shu vohadan kelib turgan aka-ukalar mana shu yerga tushsa aka, biz o'zimiz realni bahosini qo'yib beramiz mana shu yerda. Bo'ldi. Chunki birovni ortiqcha pulga harakat bo'lmaydi. Agar Sanjar aka mana to'rtta mana bu rossiyskilar aytibdi-ku. Bir joyga yig'aylik, mana nima deysizlar? Mana mana. Olib keling Quvonchbek, to'ralar, rossiyskini olib 5 tami. Bitta baho qo'yib qo'yaylik aka. Qayoqqa bu? Qayoqqa to'playsan, tushunmay qoldim hozir. Yo, bu yoqqa aka, bu yoqqa olamiz siz. 5 degani bitta. Bahram aka, ha, olaylik. O gap yo'q. Bo'l. Ona chiqarib oling. Qo'y chiq. Yo, gibrid bu. Gibrid simental. Sanjar aka, 5 oygacha. 5 degan. Agar o'tkirbaychi naslchilikka ko'cha, fermaga yo bo'lmasa zot ko'paytirgan degan aka-ukalarga bitta bor, bitta joyga aytayapman Sanjar aka. Aha. Sanjar aka bir joyga aloqaga chiqish bo'lsin 14 million 200 ming so'mdanga beraman. Quyug'isi yo'q-a? Quyug'isi yo'q. Bitta joyga olsa 14 million 200 ming so'mdan bor beraman. Dastas ketaveradi. Qani, haydang ichkariga. Bo'ldi, haydang. Ketdik. Joyiga joylab qo'ying. Akalar, akalarimizda molni addin-addin turadi. Qora-qora bilan ikkinchi qodam chiqib ketyapti. Baramaga to'sing. 14 million 700 ming so'mdan. Dastas, mana ular 14 million 200 ming so'mdan. Olalar. Ketdik. Mana shu yerdan screenshot qilib, bemalol tanlab olishlaring mumkin. Dost qilib. Sanjar aka 3-chi qo'ramiz chiqadi aka. Bahram aka ochib yuboring bo'ldi. Mashinadan haydoring. Qaytdan haydasangiz farqi chiqsa bo'ldi. Bo'ldi aka. Xo'p. 3-chi qo'ramiz bu yoqda, bu yoqda. E? Yo, bu 2-chi qo'ra aka. 2-chi qo'ra kechirasan. Uzr gap olmadimmi? Yo, bemalol. Bonuslarni borlay aytmadingizmi? Ha, aytganmi? Albatta, bo'ldi, bonus chiqadi. Oxirgi partiya bonus, 4-chi partiya. Aka, lekin xudo xolosa Sanjar aka qo'ldan kelgancha arzonlatib qo'yilyapti mollar aka, chunki qishki kunda turibmizda mol baxish oson emas aka. Albatta. Kim nima deganda ham insof sarf qo'yilyapti aka baholar. Mayli olgan odamlar mazza qilib baxsin aka, rozimiz biz. Doim. Sonini asoniga aniq qilib yuborasiz. 12 16 bo'lsin. Omma mana shu xudo bor-ku. Omma bu endi pakalichini mollar. Samarqand bilan Buxoro bor-ku. Xorazm. Molni enini ko'rib turardi bunda. Mazza qilib yuboradi enida. Yomon tushotda keladi muzga. Xudoga qarang. Bo'yicha emas. Qo'ychmay nechta sanaysa? A bitta ishsizga joy bo'lar ekan aka. Xudo xolosa. Kattaga ya. Aha, bitta sizga joy bo'ladi. Yo, o'zimizda 5 tonna alka sig'adi, katta yetirilganki bizniki. Bo'ldi. 16 ta. Zarbjonga sig'adi, ha? Ha, sig'adi aka. Ketdik. 16 bosh soniga. Ketdik, yigitlar boshladik. Sho. Ana mollar. Sondan zo'rdan bor ekan-a? Zo'r ekan mollar, lekin mana shularga ham qiziqdi. Sanjar aka, men narxlarni aytaveraman, o'zingiz biz xolis ko'rsataverasiz. Aytavering aka. Mana bu yoqda chunki xolis odamlar ham ko'rib turibdi, mana realni baholari qo'yiladi. Mag'lab bitta. U akamiz, aka bu yoqqa o'tib turasizmi? Sanjar aka? Labbay. Bu pokoleniyasi kuchli ekan deb narxini baland qo'ymaymanda. Eng balantinichi Sanjar aka. Aha. Qarang aka. Mana shu buqa Sanjar aka. Hop. Endi qaysi buqanga qo'yyapsan degan savollar ham bo'ladi-da. 15 million 500 ming aka, eng oldi bu qorani. Mana shu bu yoqdagi. Ha, eng oldi. Mana shu qoramizni 3-chi qora eng oldi keladi, 15 million 500 mingga beramiz. 3-chi qora. Pastini bor-ku Sanjar aka. Hop. Pastini aka 13,5 milliondan 2 ta qilib beraman. 13,5 milliondan. Ha, 13,5 milliondan 2 ta. Eng oldini keladi 15 million 500 ming. Bitta joyga aytdim. O'tkirbek, bitta joyga oldim uka deydigan bo'lsa, aka-ukalarga agar 14 million 500 ming so'mdan bitta joyga boradi. Bitta joyga? Bir joyga berib olaman Sanjar aka. Mayli, olgan odam mazza qilib boqsin aka. Hayda, pastga tushir. Aylantiringda aylanmayapti molchi. Aylantiringmi molchi? Bu yoqda aylantiring. Bu yoqqa. Pastga tushiring, pastga. Sho. Lekin Sanjar aka, o'zimda mahallamdan olsa ham shu narxdan lekin o'tmayman mayli. 14 million 500 mingga labs qilinyapti aka. Video bo'yicha bittalab ko'rib oladi molda aka. Ammo kim olsa mazza qildi. Kim olsa mazza qildi shu mollari bormi? Mana. Halol bo'lsin. Yurgizib beraymi aka? Halol bo'lsin. Loy. Narx ham zo'r bo'ldi akalar. Narx ham zo'r ekan mollar. Aka, bo'ylarini ham xolis aytib qo'yasizmi? Labbay aka. Gapirish oson. Birinchidan boshda pulni milliardga boraman deyapti-da. Loyim. Xudo xolosa. Jonim mollar, tonna bo'ldilar. Bu deyapsizmi mollar? 16 ta. 14 million 500 ming so'mdan bitta joyga 13 yarimligidan 2 ta qilib beraman aka. Balantini 15 million 500 mingga tanlab olaveradi ichida. Aksariyat necha puldan bitta? Nima aka? Aksariyat necha puldan mashmollar? Bitta aka, bitta ektaga savdosiga aka 14,5 15 millionlik mol ko'p. Addenni savdoga. Endi 13,5 ligidan 2 ta bor aka, qilib beraman. 15,5 million eng oldi. Lekin addenni savdolariga 14,5 15 millionlik molim juda ko'p. Bo'ldi, hozir bitta-bitta kirgizib olamiz bularni. Telefon qilib o'tasizlar.
Qani ketdik. Bu 3-chi partiyamizdagi, lekin hozir bo'lib ketamiz. Xudo xolosa yangi yil bonusini boshlayman. Yo'g'e? Boshlay hayding. Qani ketdik, xudo xolosa. Haydinglar, haydi. To'sing. Nechta deysiz o'tkazak? 14 bosh aka. Vo. Ana mana degan ustida mazax ketadigan ular. Yangi. Tagiga zo'r qilib birdan solib bersangiz. Yeshib, tamommi? Xo, xolosa. Sanjar aka, buni katta qilasiz. Bularda razmeri ularga nisbatan kichiroq, lekin pakalinasi o'ta toza. Chunki bitta fermani molida bari. Partiya-partiyaga olaman deganlar, aka-ukalar, bu 4-chi partiyamizdagilar, 4-chi partiyada mollarimiz. Xo, xolosa. Lekin orqalarni ko'rsatib, lekin pastga tushiramiz. Mana mollarimiz. Jonivorlar. Yaxshi. Kelib, o'zingizga yoqqan tanlab tanlab olib ketasizlar. Qonchbek qani? Shu. Shu, so'nggi ishlayman degan kuylarimizga. O'tkazak aytavering. Sanjar aka, narxlarni aytaveraymi aka? Ayting. Sanjar aka, 4-chi qora bo'lyapti aka. Narxi bor-ku Sanjar aka. Xo'p. Narxini juda yaqin qilib qo'yaman bir-biriga, masofasini. Aha. Sanjar aka, 10.5 milliondan aka, eng balanti 11.5 gacha. Bitta joyga olaman degan aka-ukalarga 10 million 800 ming so'mdan qilib beraman aka. Quyug'i suyug'i. Bir joyga bo'lsa 10 million 800 ming so'mdan beraman. 10.5 oxirgi mashina so'ray, 10.5dan berasizmi bitta joyga? Sanjar aka, men filmni o'zi 200 ming so'm raisamdan qo'yaman, narxni bilasiz uni. Mayli, xayrga o'tib beramiz aka, xayrimiz bor insonmiz. Xayrga o'tib beramiz aka. Qayerga ketdi aka? Rizqigan joyga ketdi, Sanjar aka. Sanjar aka, menda bitta fikr bor. Aka. Endi rizqigan joyga bo'ldi. Andijonga ketdi mana shu xola. Hay, omad sizga to'g'ri chiqib qoladi. Yo, Andijon, bu yer qandaydir ko'nimga sotdilar. Andijonga ketdi mana shu xola. Mayli, ilohim ko'pchilikka nasib qilsin. Shunaqa bo'ldi-a? O'tkir aka, ikki patta shunaqa bo'lgan-a? Ha. Mana shu yerga ketadi degan shu yerga ketgan. 4-chi partiyamiz-a o'zi. Bu 4-chi partiya. Sanjar aka, avvalo ko'pchilikka nasib qilsin aka. Lekin endi bir joyga bo'lsa ham endi biz maqsad sotish aka, sotishimiz kerak. Xudo xolosa. Ket. Mana 10.5 milliondan 11.5 milliongacha aka, bitta joyga 10 million 800 mingdan xayrga yetib o'tib beramiz. Xudo xolosa. Aka, bugunga shu, xudo xolosa endi. Sanjar aka. To'xtabsin. Ha aka. Hurmatli kula, hammamizga sharofimizga Alloh baraka bersin. Hammamizga shunday qulardan boqishli nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bu 4-chi partiyamiz, narayoqda 2-chi partiyamiz, bu yoqda 1-chi partiyamiz, u yoqda 3-chi partiyamiz bo'ldi. Xullas, partiya-partiyaga olaman deganlar, kelo do'stlar. Uf, soniga nechta bo'lyapti? Soniga aka 150 dan ortiq. 75 30 bo'lsa 105. 150 dan ortiqroqda. 130 ekan aka. Hammasiga hisob bormi yo'qmi? Hammasigami Sanjar aka? Juda qiyin savol berdingiz a. Bo'ldi, kirgizamiz. Xullas, hisob kitobini addeni qilib chiqarib olib do'stlar. Bemalol. Chunki so'ragan ko'pda aka. Yo, endi dabdurustdan so'rayapsizlar, siz ham haligi tasadduf so'raysizlar. Yo, hozir xayol kelib qoldi-da, so'ragan odam ko'p, 150 ta, 200 ta mol so'ragan odam ko'p. Sanjar aka, 10 kishiga bitta joyga aloqaga chiqishsa, 13 milliondan ga xayri bor aka. Bo'ldi aka. Bitta joyga. Xudo xolosa. Salomat bo'lasiz.